295-chi masala. O'simlik xloroplastlarida 43200 gramm glyukoza sintezlangan vaqtda sitoplazmada 12 ta ATF hosil bo'ldi. Demak, sitoplazmada 12 ta ATF bo'lsa, sitoplazmada 2 ta ATF chiqadi. 12 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 6 mol glyukoza parchalangan bo'ladi jami. 43200 gramm glyukoza sintezlangan deyapti. Sintezlanish xloroplastlarda bo'ladi. 18 ta ATFdan 180 gramm glyukoza sintezlanadi. 43200 gramm glyukoza desa 4320 ta ATF sintezlanadi xloroplastlarda. Xloroplastlarda 4320 bo'lsa, mitoxondriyada esa 30 marta kam bo'ladi. 30 ga bo'lsak, mitoxondriyada 144 bo'ladi. Bitta mitoxondriyada 36 ta ATF bo'ladigan bo'lsa, 144 ta 36 ga bo'lsak, 4 mol mitoxondriyada bo'lsa, 4 mol to'liq degani. Bizda aytilgan chala parchalangan glyukoza miqdorini aniqlaylik. O'zi 6 molekula edi, 6 dan 4 ta ayiradigan bo'lsak, 2 mol chala bo'ladi, 4 mol to'liq bo'ladi. 2 ni 180 ga ko'paytirsak, 360 bo'ladi. 295 ga javob B variant. 296 da necha gram to'liq parchalanganda hosil bo'ladi glyukoza? 4 mol edi. 4 ni 180 gramm ko'paytirsak 720 gram bo'ladi. 296 ga 720 gram bo'ladi. 1 mol glyukozaning og'irligi 180 gram edi. 99 200 1260 gram glyukoza parchalangan. Demak, 1 mol 180 bo'lsa, 1260 da 180 ga bo'lsak, 7 mol glyukoza parchalangan. Va 4320 gram issiqlik sifatida ajratilgan. O'zi 1 mol glyukoza to'liq parchalanganda 1280 kilojol issiqlik sifatida tarqaladi. 4320 ni 1280 ga bo'lsak, 3.3, ya'ni 3 mol to'liq bo'ladi. 3.3, 3.4 desak ham 3 mol bo'ladi. 7 mol edi, 3 da ayirsak 4 mol chala bo'ladi. 299 aytyapti, hujuradagi dastlabki ADFlar nechta bo'lgan degan. Dastlabki ADFlarni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, 3 bo'lsa, 3 ni 38 ga ko'paytiramiz. ADF qancha bo'lsa, ADF ham shuncha bo'ladi. To'liq parchalanishda 114 ta bo'lgan ADF. Chala parchalanishda 2 ta ADF bo'lsa, 2 ta ADF bo'ladi. 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8 bo'ladi. Yig'inda 122 ta bo'lgan. Dastlabkini bilmaymiz. Dastlab X edi. ADF 3 marta kamaydi degan. 122 ni ayiramiz. ADF sarflanib ketgan. X dan 122 ayirsak 3 marta kamaygan bo'ladi. 3 ni X ga ko'paytirsak 3X, 3 ni 122 ga ko'paytirsak 366 bu X. 3X dan X ayirsak 2X. 366 ni X 2X ga bo'lsak, X'imiz 183 bo'ladi. Dastlab X'imiz 183 ta bo'lgan ekan. Javob C variant bo'ladi. 300 da esa oxirida qancha ADF qolgan deyapti. 183 bo'lgan bo'lsa, 122 sarflanib ketgan, 61 ta qolgan bo'ladi. 300 ga javob A variant bo'ladi.